Bizada havoni ham обзор bu zo'r, lekin man sizlarga zo'r yangi video bilan chiqaman. Hop, birinchisini aytib o'taman. Qaranglar, birinchisi Moto Uz brendiga tegishli bo'lgan yozgi сеточный, havola o'tkazadigan наколенник lari bor, защитка lari bor, экипировка lar и moto sumkalar. Polni ichiga narsalarni, 360larni, zaryadkalarni solsanglar bo'ladi, shimlar hammasi и moto botinkalar. Qaranglar, razmerlar bor, yozsanglar, murojaat qilsanglar bo'ladi. Va Shark brendiga tegishli bo'lgan shunaqa бюджетный shlemlar. Eng главный si, biza bugun ham ishlaymiz. Arafa hayit, bemalol yaqininglarga hayitliklarni bersanglar bo'ladi va biz sizlarga zo'r setlar tayyorlab qo'ydik. Ya'ni mana changlardan, yomg'irlarda mototsikl ustiga yopib qo'yishinglar mumkin bo'lgan бюджетный.